o'ksinmagin o yurak. Bo'lma xomush. Bo'lma lol. Mening otam oq terak. Mening onam majnun dol. Osmonda oy yolg'izdir. Yolg'izman men ham axir. Mening opam yalpizdir. Singlim lola qon bag'ir. To'shagim shu shor tuproq. Ko'rpam ko'kda bulutdir. Mening akam ulug' tog'. Mening ukam bulutdir. Tabassumum chaqmoqlar, yomg'irlar ko'z yoshimdir. Arslon meni ardoqlar, qoplon qarindoshimdir. Yo'q hisobin qilmayman. Mart bo'lsa jon fidodir, do'stlarim kim bilmayman. Mening yorim Xudodir.